Adhan Salim, benim koşnum bular. Adam koşnu bu kursa, seferge bağırıp kursa bilir adam kimliğini. Menge bir umur arman, onamsız tuyum buldu. Onamsız tuyum buldu. Ona yakana kadar hazır mısın bunlar? Ve cüda, yaşta hazır mısın? 3 kilometre şu bakırıp yığılıp giden ben de uyga. Mesela musafir hakkında ona kalat da, razbor kalat da. Sen deydin ne demek ki musafirde joy kafas diken sen. Ha musafirde hemen kıynelmeydi, zorlar yan bayır deydin. Bana şu unvan bireydiken, joyda bir işleydiken bir adam şu bir tuyge barmaganım için ben unvan bilmeyken, şunu bilemem ben. Lekin hazır o adam ya da unvan bireydiken joyda işlemeydi o adam. İn yaman kurgan kıslatım ve o şu adam diyem uta yaman kuramam o şu adamdı. Kutbaçça diye yaptı da. Kim ağzıyla bitti vurdum. Hayırdan vurgandın bunu desem. Haytadı bayağı gidiydi. Palançağını izlep diken bir kino var iken hazır. Kino'nda. YouTube'da. Mesela farzandılarım hayatta sanatkar buluşma olamayan mesela. Çünkü uzun sanatta kıyıncıklarını uzun kurgan ben. Bana şu taksistenden beter bugün ben de. Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Assalomu alaykum, Chotki TV kanalini kuzatuvchilari. Barcha-barchilarni ko'rish turganimizdan xursandmiz. Bugungi mehmonimiz Adham Soliyev. Biz aynan mana shuni eslab qolishlarini iltimos qilgan bo'lardim. Chotki TV jamoasi va prodyuser tomonidan sovg'a e'lon qilinadi. Barcha-barchilarga imkoniyat bor. Aynan mana shu sovg'ani kim ko'p kommentariy yozsa, bir emas, 3ta imkoniyat bor. 3ta inson tanlab olinadi va borib ularni sovg'a topshirgan jarayonni biz mana shu kanalimizda efirda yoritamiz. Demak, Adham aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz va albatta sizni va bizni kuzatuvchilarni ko'rishib olishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Chotki TV'ni muxlislari. Sizlar bilan mana shu Chotki TV orqali ko'rishib turganimizdan xursandman. Xo'p, biz har qanday odam bilan suhbat boshlashimizdan, intervyu boshlashimizdan oldin ichki nizomimizni aytib o'tamiz. Ya'ni biz bilan bo'lak bugun bo'ladigan suhbatimiz hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi. Agar mana shu shartimiz ma'qul bo'lsa, ma'qullab berasiz. Endi men yana bitta e'tirozim bor, kichkinagina bitta Chotki TV'ga. Bugungi mana shu suhbatni bir tragik savol-javoblardan sal xoli qilsak-da bugungina. Bu mana endi iltimosim bu. Tragik deganda masalan nima nazarda tutasiz? Tragik deganda shu juda ko'p sizda tragik savollar juda ko'pda. Menga doktor senga asabingni buzish mumkin emas. Faqat kayfiyating juda baland yurishi kerakligini yozgan, yozib bergan hamma pechatlari bilan hamma shuning uchun shu kayfiyat tushurmasdan bir kayfiyat ko'tarang, kayfiyatda ham bir Chotki TV'ni bir suhbatlar bir ko'rsin muxlislar. Xo'p, tushundim. Men bitta savol beraman, ko'rsatuvimiz yakunida javob berasiz. Ha. Hayotingiz davomida qaysi qilgan ishingizga yoki qaysi qilmagan ishingizga afsuslanasiz? Bugungi suhbatimiz yakunida shu savolga javob berishingiz kerak. O'zbekistonga umuman Toshkent shahriga biron bir san'atkor qaysidir viloyatdan yoki vohadan keladigan bo'lsa, kelganda o'sha vohadan ekanligini bildiradi-da, ozgina ko'zga ko'ringandan keyin sekin zamonaviylashib, yevropalashib qoladi. Adham Soliyev boshlangan kelgandi. Lekin bugun ananayı kirtti ve o'sha Qashqadaryoni bosh kiyimida doim yuribdi. Bu choch bilan bog'liqmi yoki o'sha o'zini turar joyini qaysidir ma'noda himoya qilish yoki qaysidir ma'noda ko'tarish bilan bog'liqmi? Chunki doim ko'ryapman oxirgi payt. Yo'q, endi nima desam bo'ladi sizga? Mana shu bu doppi kiyib yurish bu o'sha bizlar endi to'g'risi masalan qishloqda katta bo'lganmiz. Qishloqda tug'ilganmiz. O'sha qishloqda tug'ilganimdan faxrlanaman. Masalan, u shaharlik bo'lganim bilan, masalan, shaharda gap-so'zlarni o'rganib olganim bilan, baribir mani qishloqdanligimni uni bilib oladi, masalan, bilaman degan odam uchun u hech narsa emas-da. Boyagi bir tekta hazillar ham bo'ladi-da. Ketaylik. Anovi
Xorazmdan deydi, kelgan bolalar deydi, davay Toshkentcha gapiramiz deydi. Keyin shunday kirib Toshkentcha gapirsa, "Ey aka, Xorazmdanmisiz?" debdi-da. Degan ekan, "Biz Toshkentcha gapirgan bo'lsak, bu Xorazmdanmiz. Qayerdan bildi bilasiz?" "Ha, u chugurmani boshlaning hech u." Chugurmani ichinglar degan ekan. O'shanday u odam nima kiyuradi boshiga? Shlyapa kiyuradimi, do'ppi kiyuradimi? Masalan, men shaxsan o'zim mana shu kiyganimga mana 20 yildan o'tdi. Faxrlanaman qishloqda tug'ilganimdan. Qishloqda tug'ilganimdan faxrlanaman. O'sha uchun o'zimni mana shu do'ppimni yanada targ'ibot qilishim mumkin. O'sha bitta yigitimiz yaqinda boyagi masalan mana hozir mana vodiy do'ppisi moda bo'ldi masalan. Bir kun hozirdagi do'ppini kiydida keyin shu do'ppini kiyib yuringlar ham deb hammaga internetdan qo'ydida. Keyin tayyor kommentariy yozdim. Hozirdagi rahmat sizga. Men o'zim bir o'zim qiynalib yurdim, bir o'zim endi mana do'ppi ketganlar ko'paydi deb hazillashdim. Endi ular haqida bir narsa deb fikr bildira olmayman, masalan, o'sha o'zini shaharlik qilib. Noto'g'ri gapirmadimmi? Shunaqa bor-ku, to'g'ri fakt. Juda juda ko'p. Juda ko'p, men o'zim ham juda ham ko'p tanbiq beraman ko'plariga-da. O'sha sizni shaharlik odamlar ham sizni o'sha o'zingizni qishloqdanligingizni, sizni o'zingiz o'zgarmaganligingizni agar u ko'rsa, u sizga nisbatan uni mehr qozonasiz. Uni sizga hurmati oshqadan boradi. Bu deydi mana o'zini deydi, o'sha qishlog'ini unutmabdi, o'zini yurtini unutmabdi. Naborot sizga o'sha odamni hurmat oshadi. Nechta juda ham ko'p bo'lgan bunaqa narsalar. Masalan, sizni men nimaga hurmat qilaman deydi menga ta. Nimaga siz deydi o'zingiz tilingizni yo'qotmaysiz deydi. O'zingizni deydi, qayerdansan desa, men qishloqdanman aytaman men. Masalan, aytishim mumkin masalan men ham. Men Surxondaryoni shahari tug'ilganman, markazi tug'ilganman deyishim mumkin. Yo'q, qanday markazi? A yozmaydim kim bittasi tagida, menga qara, ablaq, asan qishloqdansan-ku, men seni yon qo'shningman-ku, sen nimaga u shahardanman deb aytding deyishim mumkin. O'sha uchun men qishloqda tug'ilganman. Shu qishloqda tug'ilganligimdan faxrlanaman. Xo'p. O'sha oliftalarga ham mahallichilik emas, millatchilik emas, boshqa emas bir narsa aytaman. Haqiqatan hozir Adhan Solib aytgandek, o'shandan g'ururlanish, faxrlanish kerak deki. Ba'zida mensimaysizlar, milliy liboslarimiz Yevropaga intilasizlar, lekin Yevropaliklar kelib falon dollardan biz narsalarimizni xarid qilishadi. Shunday, to'ppa do'ppimizni, liboslarimizni, shuning uchun menimcha hech kim o'zigini yo'qotmagani ma'qul. Menimcha. Xo'p, keyingi galda beradigan savolim, nega deb savollar bermoqchi edim, agar suhbat qilsam deb rejalashtirgan edim. O'sha rejam bo'yicha yana bir narsani aytib o'tishim kerak, hozir shu o'rinda biz suratga olayotgan manzil Volidam restorani bizga mana shunday chiroyli dasturxon qilib berganiga minnatdorchilik bildiramiz va savolni beraman. Adhan Solib, Adhan Solib qilgan qo'shiq va bugungi kungacha Adhan Solib bo'lib yurganiga sabab bo'lgan qo'shiq qaysi? Ijodda masalan juda bir burilish yasagan qo'shiq shu Qashqadaryodan Surxondaryoga degan Laylo haqida aytilgan qo'shiq. O'sha ijodda burilish qilgan, lekin undan tashqari ham masalan burilish qilgan qo'shiqlar bor, masalan. Endi o'sha boshidan kelaymi sizga yoki bir oxiroqdan kelaymi yo? Boshidan kelayotgan bo'lsak, o'sha 2001-yilda Sho'x erkak go'zalim noz etma degan qo'shiq bilan mana shu mustaqillik Navruz bayramlariga chiqqanman, o'sha qo'shiq bilan, o'sha qo'shiq mashhur bo'lgan. Keyin undan keyin o'sha bir onamsiz to'yim bo'ldi degan qo'shiq chiqqan. Bu qo'shiq ham endi masalan muxlislar uni masalan u qo'shiqni eslaladimi, eslamaydimi bilmayman. Lekin masalan men o'zim masalan odamni o'ziga birinchi navbatda bilinadi-da. Mana shu qo'shiq chiqdi. Qo'shiq chiqqandan keyin bizlar Navoiyda konsert berdik. Navoiyda konsert berdik. Shu Navoiyga borganda onamsiz to'yim bo'ldi degan qo'shiq qanday chiqqanligini shu Navoiyda bilganman-da. Qo'shiq shunday muzika boshlangandan odamlar yig'la boshlagan. Keyin o'sha otam chetda xursinar, ukalarim o'ksinar, qalbim yana javob berasan bo'lamiz shunga. Yo'q, ketursin, Zokir ochildi. Zokir aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, shunday. Zokir aka, xudo xolasa men validamda men hozir mana Chotki TV degan dastur bo'lyapti, mana syomka ketyapti. Mana siz ham hozir shu efirda ketyapsiz, ovoz ham ketyapti efirda.
Xudo xolasa hozir shu gapda ko'rishamiz xudo xolasa aka syomkadan keyin. Yaxshi. Mahallada bo'ladimi? Ha, Chotki TV'ni ijodkorlariga salom aytib qo'ying hammalariga. Mana Chotki TV'ni eshiting mana o'zingiz mana. Assalomu alaykum. Biz sizlarga yangi brendni tavsiya etamiz. MacBro brendiga tashrif buyuring va o'zingiz istagan texnikani eng oxirgi usuldagisini tanlab oling. MacBro ga tashrif buyurib nimalar xarid qilishim mumkin deyotganlar. Uyali aloqa deysizmi? Quloqchinlarmi, qo'l soatlarimi va ularni ustlariga kiygizadigan niqoblarim mavjud bu yerda. Va albatta siz xarid qilgan mahsulotingizga biror narsa bo'lib qolsa, mabodo aynan mana shu manzilda servis xizmatlari ham aynan siz uchun. MacBro aqllilar tanlovi. Kapkato'dan uzuyoruz, avazı eşitliyle hiç mi olsun? Muhlislerim eşit attı size. Muhlislerge ne meteleriniz var? Vay, muhlislerge var. Ben şu çat getirin ciddiyorlarge, muhlislerge. Ben şu uzumge ne soruyorsam, bollarımge ne soruyorsam. Hani şuna hemen muhlislerge soruyorum ben. Size çıralı yağmur yok ya Taşkin'de, yine başka yerlerden bu sekerek. Bu yağmur, ben şu muhlisler için, belki yurttaşlarımız için, şu berekat yağmuru olsun. Fakat salomatchilik olib keladigan yomg'ir bo'lsin. Faqat xush xabarlar olib keladigan yomg'ir bo'lsin. Hamma o'sha muxlislarda hammalarining ko'ngillari doimo xotirjam bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Avvalo, dunyo tinch bo'lsin, o'zbek xalqi aytganda. Dunyo tinch bo'lsin, to'ylar ko'p bo'lsin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin, bayramlar ko'p bo'lsin. Tabriklayveraylik. Zokiraga bitta gap so'ramoqchi edim. Bo'ldi. Pullan boshqa lubay narsa so'rayapti. Xo'p, qarang, men hozir Adham Solihov mikrofonni o'chirib qo'ydim, lekin muxlislar mikrofoni yoqdi, quloqchini ham. Adham Solihov to'g'risida nimalar deya olasiz? Masalan, mana hozir gap bor ekan bugun. Ha. Biror marta bir gapga borgan, pul to'lamay ketgan paytlar bo'lgandir, e'tiboringizga muxlislar ham eshitsin. Adham Solihov haqida telefondan gapirsangiz, telefoningizdan pul tugab qoladi, yana pul tashlashingizga to'g'ri keladi. Gapiraver, gapiraver. Adham Solihov endi buni onasi bitta tug'dilar 100 yilda bir tug'iladi. Adham Solihov tug'ilgan kundan keyin 100 yildan keyin to'ringlar bitta tug'ilish mumkin. Adham Solihov mani qo'shnim bo'ladi. Odam qo'shni bo'lib ko'rsa, safarga borib ko'rsa biladi odam kimligini. Adham Solihov bilan safarga borsangiz, pul ham ishlatmaysiz, boshingiz ham qotirmaysiz, hammasi o'z joyida ketaveradi. Agar safardosh tanlayotgan bo'lsangiz, Adham Solihovni tanlang. Qo'shni tanlamoqchi bo'lsangiz ham Adham Solihovni tanlang. Ko'cha o'zi obod bo'laveradi. Adham Solihov bilan hozir qo'shni qilib tanlasam, siz ko'chasizda o'tdan. Birga ko'chamiz. Okey, rahmat kattakon. Mayli, omon bo'ling. Men yana sizni chaqiraman, taklif qilaman suhbatga xudo xolasa. Chotki TV'ga xohlagan paytda men tayyorman borishga. Bo'ldi, bo'ldi. Gapga faqat Adham Solihov borsinmi yoki Chotki TV ham borusinmi? Chotki TV ham borsa bo'ladi, gapim begona emas. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Rahmat, rahmat. Xo'p, xo'p. Xo'p, xo'p. Navoiydagi qo'shiq. Ha. Shu qo'shiq efirda ketdi. Endi u paytda o'sha qo'shiq chiqqan paytda o'sha onamiz tuyum bo'ldi degan unaqa qo'shiqlar yo'q edi u paytda. Temalar undan og'ir temalar yo'q edi endi. Keyin bordik. Onunga Navoiyga bordik-da, qo'shiq klip efirda ketdi. Keyin o'sha paytlarda endi kanal ham ikkita kanalda, O'zbekiston kanali, Yoshlar kanali. Yo buni ko'radi odamlar. Yo buni ko'radi. Bizlar ikkalasidan ham ko'rsin deb, ikkalasidan ham beramiz endi efirga. Borsak endi butun zal qo'shiqda yig'layapti. Ana endi o'zim ham qo'shiqda yig'layapman endi ashulada. Xudoga shukr, men onam hayot, umrlari uzoq bo'lsin. Endi u bir shoirni bir dardida endi qo'shiq. Lekin baribir odamlarni yig'layotganini ko'rib, o'zim o'sha payt yosh yigitman. O'zim yig'layman-da. O'zim yig'layman. Odamlarni ovuntir bo'ldigan, men o'zimni ovuntirish qiyin bo'yapti. O'shanda o'shana qo'shiqlar bo'lgan. Keyin o'sha yuzlari shirmon degan ashulamiz ham hit bo'lgan. Shunga ustonlar Muxlislar kutib turibdi, ozgina ijro qo'yaman, onamiz to'yim bo'ldi. Hamma xursand, shuq, shodon, dilimda dardim pinhon. Hamma xursand, shuq, shodon, dilimda dardim pinhon. Menga bir umr armon, onamsiz to'yim bo'ldi. Onamsiz to'yim bo'ldi.
Dorga seplar ilindi, yürek bağrım tılındı. Dorga seplar ilindi, yürek bağrım tılındı. Kadri kubar bilindi, onamsız toyum buldu. Onam yomon ko'rarligim boshlar. Yashin. Hammani onasi bor paytda to'y bo'lsa iloyim deb niyat qilamiz va xuddi shu mavzuni so'ramoqchi edim. Onaga qanaqa ta'sir qilgan bu narsa? Bu juda yaxshi ta'sir qilmagan. Modern Sergeli bu o'zbek va turk me'morlar tomonidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi. Eco Box zamonaviy bolalar bog'chasi, sport majmualari, tibbiyot klinikasi, kafe, restoran va food courtlar. Bularning barchasi aynan mana shu majmuada. Bundan tashqari, mingga yaqin avtomobillar uchun mo'jallangan maxsus yerosti avtomobil turargoh xizmatingizda. Keng va shinam terasalar, savdo ko'ngilochar majmualari, Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar, kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari, bularning barchasi Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasida. Modern Sergeli baxtli hayot kaliti. Hoziroq xonadon xarid qiling va 100% lik to'lov asosida 15% lik chegirmaga ega bo'ling. Shoshiling, xonadonlar soni cheklangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Endi tushuntirganman, bu ashurlar bu nima desam bo'ladi? Bu bir ashurlashlarda bitta yomon narsa bor-da. Mana shu masalan, mana shu salat degan ashurlar agar aytilmagan bo'lsa, salat haqida ashurlar. Shu salat deb aytib yorish mumkin-da, salat haqida. Chunki deydi, bunaqa temada qo'shiq aytilmagan deydi-da. Endi masalan ilgari shunaqa edi. Hozir misol uchun bilmayman, endi hozir ham tikda shunaqa hech kim aytilmagan temalarda masalan qo'shiq aytib qolinadi. Bu qo'shiq mana shu bizlarga shu asosiy temalar kerak bo'lib turgan paytda chiqib qolgan qo'shiqda bu. Andijonga to'yga borganmiz. Endi men buni rosa ko'p intervyularda aytganman buni. Andijonga borganimizda bir to'yga borganmizda o'sha paytlar bu Surxoncha yo'nalishidagi ashurlar uncha-muncha joylarda yemasdi-da. Yemasdi. Men to'ydagiga aytganman, aka, o'sha o'rtaga tushgan odamga bizlarni ashurlar to'g'ri kelmaydi Andijon to'yiga. Ha, hozir endi tushuradi endi. O'sha paytda 2001-yil gapni aytayapman sizga. Tushmaydi. Chunki bizlar har kuni o'zimiz mana shu Navoiy, Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo shu tomonlarda har kuni to'yimiz bor-da endi. Shu paytda Andijonga chaqirganda birinchidan yo'l uzoqlik qilgan, keyin borib kelganingizda yana sizga qiyinchilik bo'ladi, keyingi to'yga borishga. Akajon shu ayting unga bizlarni repertuar tushmaydi ularga desa, siz repertuar bilan ishingiz bo'lmasin, siz keling, bo'ldi degan. Bo'pti deganmiz. Borganmiz, to'y o'tkazganmiz. O'sha to'yda sevinch umumini ham bo'lgan. Sevinch ham eski ashulachi bo'lgan. Sevinch ham bo'lgan o'sha to'yda. Endi bizlarga qaraganda sevinch vodiy to'ylarini anonsini biladi. Ob-havosini. Ob-havosini biladi. Keyin shunda shu to'yni egasi oxirida pulimizni ham kamroq qolib ketgan to'y degasida. Beroylar. Keyin to'y degasi aytganki, sizlarni yo'nalishlaring bizlarga tushmas ekan degan. Tushmas ekan degan. Uni men o'zim unga bir yo'lni aytganman unga. Ey, bizlar yerda tushmaysiz sizlarga deganman. Chunki shu to'yga borganda to'yni bog'im bor bilan boshlaganmizda, qarasting. A lekin eng qizig'i, masalan, bog'im borda aytib berdisa, men bog'im bor aytib beraman. Chunki bog'im borni 5 yoshligimizdan aytganmizda. O'sha Abdulhay Karim ustoz aytsa, qachon aytgan bo'lsa, shundan bir 20 kun buyog'idan boshlaganmiz, ular ham aytishdi-da. O'sha qo'shiq chiqqandan keyin. Xullas, qo'shiq o'sha yerda bir yigit kelganda, kelib yig'lab o'tirganda sahnaning oldida. Keyin nimaga yig'lab o'tiribsiz deganda, mani degan do'stim to'y bo'lyapti bugun. Mani to'yim kuni onam o'lib qolgan. Mani onamsiz to'yim bo'lgan mani aka. Mani onamsiz to'yim bo'lgan deb u bola bir 3-4 marta aytganda, u onamsiz to'yim bo'ldi deb aytib berayotgan paytda Erkin aka Soyib degan eng O'zbekistonda mashhur g'ijaychilardan o'sha payt Erkin aka, men bilasizlar. U menga onamsiz to'yim bo'lgan aka mani. Mani onamsiz to'yim bo'lgan deb turibdi u. Men Erkin akaimga qarab, Erkin aka, shu bugun onamsiz to'yim bo'ldi, ashla qilamiz, aytdim, esda chiqib qolmasin so'z deb. Men Erkin akaga aytganman-da. Keyin shunda ukajon, endi bu
endi taqdir endi bu. Bizlar ham endi o'zim ham o'sha baladan bir 3 yosh katta bo'lganman o'zim, yosh bo'lganman o'zim ham. Dekuart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Onamiz to'yim bo'ldi degan qo'shiq qilishimiz kerak. Fikr xayol shunda. Ana to'y degasi pulimizni ozgina kam ko'rsatib qoladi demak, kerak emas demaydim. Zato onamiz to'yim bo'ldi degan ashyolarni topdik bizlar. Ha, voya keldi. Şey çıkıp Namanganda Patır bazarda jolla şuna kelib Erkin aka skripkani oy mashinadan deganman-da. Skripkani oy deganman. Skripkani olgan. Endi bitta mungli bitta musiqa chaling deganman-da. Erkin aka da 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 deganda bo'ldi. To'xtang shu joyim deb. Telefonlar ham boyagi bunday boyagi bir chirib ketgan telefonlar bir ana faqat ovoz yozib olardi. Yo'q chaqa degan. Ha, o'shalar bilan ovoz bilan o'sha muzikani yozib olib Toshkentga studiyaga shuni davay mana shunaqa muzika bo'lyapti. Davay shunaqa she'r keyin eng qizig'ini aytaman sizga. O'sha ashulada 4 ta shoirga telefon qilib, onamiz to'yim bo'ldi degan she'r yozib bering deganmiz 4 talasiga. Hech qaysi bir-birini bilmaydi. Bobur aka Bomurodga aytganman, Arslon Karimdan aytganman, Mirzo Karim hammasiga aytib shu maqsad, shu qo'shiqni his chiqarish bo'lganda 10 kun ichida ham qo'shiq yozilgan, ham klip olingan. Efirga berganmiz shu qo'shiqni. Tarix shunday. Tarix shunday, lekin u onamga aytamanki, sizga uni ashulaning aloqasi yo'q, ashulaning deyman, lekin baribir ichlarini yoqtirmaydilar lekin. Tushunarli. Keling shu o'rinda onaga bog'ladik bu mavzuyimizni qo'shiq orqali. Atxon Soliyev bolalik haqida gaplashib o'taylik, shunda. Bolalik endi bizlarning bolalik shu hamma qaysi bolalar qanday bo'lgan bo'lsa bizlarga ham xuddi shunday bo'lgan. Shu musiqaga bolalikdan qiziqish bo'lgan. O'sha kraska qutilardan barabanlar yasab o'sha narsalarni chalganman kraska qutilarda. Keyin to'ylarga qaysi qishloqda to'y bo'lsa shu to'yga borib ashlayotganman. Keyin yana bitta narsani aytib beraman. Hech qachon hech qayerda aytilmagan onani aytib beraman. Aytmaysanmi ekan yo? Deyish kerak emas, deb aytmasiz bo'lmaydi. Aytish kerak, ha. Xullas, ustoz Sherali Jo'rayev ustozimiz. Sher akam bizlar qishloqqa to'yga borganda, shu to'yga borganlarida xullas shu to'yga men ham ashlayotgan bo'lganman. Ashlayotgan bo'lganman. Endi bizlar yon qo'shni qishloqda bo'lganda. Xullas shu to'yda, qarochi, menga navbat tegmaganda. Borganman, Sher akani muzikantlarni oldiga borganman. Sher akani ham oldilariga borganman. Ustoz qo'shiq aytaydi, bunga ham borgan. Hech bizga navbat tegmagan to'yda-da. Shu to'ydan xafa bo'lib ketganman. Endi aradan bir necha yil desa bo'lar edi. 35 yilmi? 34 yildan keyin shuni bir kun ustoz bilan o'tirganda keyin ustozga aytib berganman. Ustoz, shu mening boshligimda xafa qilgansiz. Ey, nima sen xafa qilaman? Ustoz juda yaxshi ko'radilar meni. Xafa qilgansiz mening boshligimda. Ey, to'xta qani deb. Men bo'lgansan deb aytib berganlarida o'sha to'yni egasi, o'sha to'yga qachon borganlari hammasini eslatganman-da. Mana shu yerda bo'lgan, mana shu yerda bo'lgan faraz qiling endi. U 30 yil 35 yillik voqeani toshna virgulgacha xuddi hozir o'sha to'yda o'tirgandek eslatganman ustozga. Mana shunday shunday bo'lgandi. Ustozga aytdim, mana shunday shunday voqea bo'lgan ustoz. Bizning yoshida shunday shunday bizga sastabingiz navod bermasdan biz to'yxonaga chiqarib yuborgan deb. O'shanda yoshlikda shu to'ylarga borib, keyin yana bitta voqea bo'lgan. Yoshligimda semiz bo'lganman-da.
hozirim aramazman, o'sha yerda semiz bo'lganmanda. Ko'zlarim hamda unda qisqa ko'zchalar bo'lganda. Koreyski ko'zchalar bo'lganda. Keyin otajon xudo shukr o'shatgan hammani. Otajon xudo shukrga. Keyin masalan qishloqlarda masalan bir bo'lganmi, bo'lmaganmi voqeami? Shu voqealar masalan bir odam yolg'ondan aytsa ham shu voqeaga hamma ishonib ketadi-da. Yip paloncha bo'pti, pistoncha bo'pti. Oxunja Madaliyev Yulduzmonni olayotganimish. O'shanaqa gaplar ko'p deydi qishloqda. Ha. Keyin musiqa domillamiz ham o'sha mandan salgina bir yosh kattaroq odamda endi masalan u. U ham xo'p menday bir xil masalan bitta gapni eshitsa aytay yosh katta odam bo'lsa ham u ham o'sha qishloq odamda endi sodda odam. Biladi hamma meni otajon xudoga shukr o'shatishini. Keyin otajon xudoga shukr o'libdi dedi menga. Men endi o'sha payt birinchi sinfman da endi. Otajon xudoga shukr o'libdi dedi. Kim aytdi dedim. Mana kastanga o'tadi. Kastanga o'tgandan keyin shu kastani olib uyimiz endi 3 km. Uy maktabdan. 3 km'ga shu baqirib yig'lab kelganman-da uyga. Otajon xudoga shukr o'lib qopti deb uyga baqirib yig'lab kelganmanmi? Otajon o'libdi deyman, lekin qaysi otajon? Qaysi bir otajonligi haqida ma'lumot yo'q-da, yosh bola bo'lganman. Otajon o'libdi, voy dod, otajon o'libdi deb baqirib yurganman-da uyga kelib-da. Keyin uying kuzun sani qaysi to'xtasan, qaysi otajon haqida gapiryapsan? Qaysi otajon o'libdi deganda mana kastanga o'shtaganman-da. Mana otajon o'ldi, otajon o'lib qopti deganman-da. Keyin shu kastada rahmatli otajon xudoga shukr qilib davosiz dardga uchrabman, o'larman begumon endi degan qo'shiq aytgan rahmatli. Davosiz dardga uchrabman, u o'larman begumon endi. O'sha davosiz dardga uchraganligini aytsa o'zi bizlarni qishloq o'ldiga chiqarib yuborganda. Rahmatli endi undan keyin bir 10 yildan keyin o'ldilarmi, 15 yildan keyin o'ldimi? O'shanday ana shunday voqealar bo'lgan ekan. Xo'p, onam stuyim bo'ldi qo'shiq bilan, ona xafa bo'lganlar, lekin Atqan Solif qaysi ishlaridan ona xursand bo'lardilar va xursand bo'lardilar hali ham? Endi xursand bo'layotgan tomonlari endi juda ko'p endi, uni ko'proq siz atidan shu ish qilasiz, onam xursand bo'ladilar. Ya, endi men o'zi hayotdagi o'zi meni hamma ishim onam uchun, onam xursand bo'lish uchun qilayotgan ishlar masalan. Masalan, u endi uni men hozir ekrandan u narsalar aytib bermayman, u narsalarni. Xo'p, onasini xursand qilmoqchi bo'lganlarga nima tavsiya berasiz unda? Onasini xursand qilmoqchi bo'lganlar onani faqat xursand qilish kerak. Qanaqa qilib, qanaqa yo'llari bor? Farzand sifatida. Endi uni yo'li endi juda ko'p endi. U insonni o'ziga bog'liq. Insonni o'ziga bog'liq, onani qanday his qilishiga bog'liq. Lekin hamma farzand ham his qila olmaydi. Onani qanday xursand qilishdi o'zini yo'llari juda ko'p, uni o'sha narsani qilmoqchi bo'lgan inson uchun ko'p yo'llar. Qilishni xohlamagan odam uchun hech qanaqa yo'l yo'q onani xursand qilish. Endi Atxon bilasizmi, dunyoda hamma ona bir xilda, baribir ona degan nom bor, qalbi shunaqa. Shuning uchun bugun qaysidir ma'noda e'tiborsiz bo'lib qolganlarga dars bo'lishi mumkin. Atxon Solih baribir biladi-ku, mana bunday yo'llar bilan xursand qilish mumkin. Misol uchun, mana ona mana bunday narsadan xursand bo'ladi deb aitsak, kimnidir ruhiyatiga ijobiy ta'sir qilishimiz mumkin-da. Va bugun odatdagidek kundan ko'ra mana shu efirga chiqqandan keyin endi men hozir uni masalan bitta narsani aytib bera olmaymanda masalan. O'zingizni misolda aytib bering. Yo'q, mana o'zimni onam misolida aytayapman sizga. Mani misol uchun mana qaysi birini aytib bersam, endi ko'pda juda. Ona aytayapman-ku, misol uchun mana shu kecha, mana kecha bo'lgan voqea. Kecha bo'lgan voqea, onam Toshkentga keldi. Onam Toshkentga keldi. Samolyotga necha samolyot degan? Samolyot degan 2 da degan. Onani olib borib 2 da samolyotga boryapti, 2 ga. U samolyot 4 soatdan keyin kechqurun 6 da samolyot uchadi. Keyin ona aytayapti, bo'ldi mana shu yerda kutib turaman deyapti, aeroportda o'tirib deyapti. 4 soat oldin aeroport beryapti ona. Keyin shu bilan endi uni men bilib qolyapmanmi? Uni bilgandan keyin endi u qiyin-da endi uni aytib berishim juda qiyin to'g'risida. Masalan,
şu bizlerde akavukalarımız kulağa şükür hamamız bana şu kılıyken küllük bizlerde kılıyken işimiz şu ota onan hafı koymazdık. Fakat şunlarda kursan kılış. Şunlar duasını alış. O şu için ben doğrusu mesela ona göre onu kibiremen, onu kibiremen deyip oğlum ben doğrusu onu ait verilmeyim ben doğrusu da. Lekin ben uzun, mesela şahsen uzun mesela onanı kursan kılış için cüdeyim kubuşla kılamam ben. Hareket kılamam ki hafı kımasıyla. Fakat mesela bana şu büyül şu utken yeli mi ki bana sık oldu şu büyül mesela. Hemen işlerimi yığıştırıp, ota onamını alıp, salkıncaya gittim ben. Uşağıda 3 ay, ben şu Uzbekistan'da ıssık tuyagın geçe, onlarda aldap durdum var uşağıda. Bana vardı, bana de. Yok, üye gitmemiz, üyümüze gitmemiz diyeyim. Yok, kummey, bana hazır Uzbekistan'da 80 gradge çıkıp yaptı ıssık. Bana palanca ağzı yıkılıp kaptı deyip, yalakalılar eğitip, okulu bulup, onlardan şuna yıkılıp, uşağıda yap gittim biz alacağım. En kub deyin de. Ne bakıyorum bu siz Kudadan? 10 barabar, milyon barabar kayıtsam o yüzden. Şunu hazırlayayım. Şimdi ben bu mavzunu Gülüyem yakışık olayım ben. Nege ki, Kocada bilemem Atkan Salif diyeyim şuna kadar hususiyet barlığına. Burada bir nohaklık, bir notur iş buluyordukken bu sen Atkan Salif indemeyi ötük etmedi. Kireyi biz tohtan başına tutalım. Yapıradıkken iyi gitmeni bilemem. Çünkü oligah davranıyorum bilemem. Şundan kip durup güzel tutuyor. Bugün otası ki onası ki ati denemez. Belki işler bilen, pul topuş meselesi de yok. Yani ne kadar durdun deyip o derece deyip durup bir olmayıp kellerge. Yapıradıkken yapıp bağlı mı? Kameraya bak. Ben, ne desem bula? Mesela bana eng yomon ko'rgan bitta xislatim bor. Ota-onaga nisbatan. Ota-onaga nisbatan eng yomon ko'rgan xislatim va o'sha odamni ham o'ta yomon ko'raman o'sha odamni. Masalan, o'zim sezib qolsam ham masalan, ota-onaga qilgan ishini minnat qilgan farzandni. Minnat qilgan. Masalan, shu mana ota kecha men sizga 500 ming berdim-ku. Desa ham o'sha minnat hisoblanadi ota-onaga. Sen meyle bir geleneğinde ayır, keçe kap koydum ben de sayın, meyle onu razımız. Lekin onu sunmasın ayıtıp, ota onlarca mesela için, şimdi bu minnattı, hammasi hem minnattı o. O şey için, ota onlarca şunu yıkılış gerek ki, her bir gaptı, gapırıştan aldım, uyla gapırış gerek. Bana şu gaptı ağzı ayıtsam, ota onlarca bu gap kattı batadı mı? Yok ki, yaxshi qabul qiladi mi? Birinchi analiz qilsin. Keyin o'zi xaras qilsin. O'sha masalan, gapni masalan har bir odamga xudo kalla bergan, o'ylash uchun miya bergan, o'ylash kerak birinchi. Ota-onaning ko'ngliga tegmaydimi? Men ana shu ota-onani ota-onaga kim agar masalan minnat qilsa yoki qilgan ishini minnat qilsa, men aytamanki, ey, o'shandan baho beraman da xullas da. Uni ertaga keyingi kunlari qanday bo'lishi o'sha ota-onaga qilgan minnatdan ma'lum uni qanday odam bo'lishi odam bo'lmaydi hech qachon. Xo'p, farzandlar borasida bunaqa jamiyatda-chi nimalar alam qilyapti, nimalar yoqmayapti Atkan Solievga? Buni ko'ryapti, ko'chaga chiqsa, jamiyatni, jamoatni ichiga kirsa, ko'ryapti. Endi aka jamiyatda endi juda ham ko'p narsalar endi to'g'risi uni aytib bo'laman, aytolmayman aka. Juda ham Xo'p, qaysidir tarbiyaga ashulachilar, qaysidir tarbiyaga kinolar, qaysidir tarbiyaga video filmlar sababchi bo'lyapti deya olaymiz. Misol uchun mana hozir kecha masalan o'g'lim bitta yomon so'zni aytdi. J'danmi? Hm? J'danmi? Yo'q. Qidan nima dedi? Kutbachcha deyapti-da. Keyin og'ziga bitta urdim. Qayerdan o'rganding buni desam? Aytadi, boyagi deydi, palonchani izlab degan bir kino bor ekan hozir, kinoda. YouTube'da. Sayfiddinni izlab. Sayfiddinni izlab. O'sha Sayfiddinni izlabdan anoqimda da yomon so'zmi bu deyapti-da. Men aytayapman, bu yomon so'z bu. Yana bir marta agar shu so'z og'zidan chiqsa, o'sha Sayfiddinni ham, seni ham ikkovingni ham ko'rsataman ko'zingga qarashib dedim-da keyin. Ne ucuyla bana şu kinoni mesela için ana olar bir mutasaddi adamlar yok mesela şunu mesela şu ne hakkında kinolar ol ne yaptı hazır
Mesela ben Sayfuddin'i izlemem şu, kino az yine bitti az bari yani. Bir bari yine bitti bu Polonca'nın izlemdi yani. Üçtüm, turttu bu izle yurttu ular. Hamması fakat sokunuş. Fakat sokun yaptı. Fakat onu yaşlar kuruyor. Mesela ben hayatta kurmuyorum onu. İçinde bitti iki aktörler var. Onlar da yaşlanayım ben. Yaşlı balla koça kuyuda kuruyor biz. Lakin o şey YouTube'da o şey mesela hazır alınay diyen kinolar mesela kim eğer şunu bir aldın olay diyen bir adamlar bulsa cüdeyen bir katta sevap diye kokita. Yani prazmotorlar 2 milyon, 1.5 milyon, 3 milyon prazmotorlar. O şehirden organı bana şu yapıp yapardı. Hayırdan organı değil, bana şundan organı. O şehrin yani bir mertte kursayın ki ben uzun bilemezsen kendi uğraşındım. Takla gelme. Kim o söz diyen bilmeydi o. Yaxşı söz mü yomon söz diyene. Manasını bilmeydi. Dadacan dedi. Ha, so, o, onu ben aitmeyim mi? Yomon söz mü o dedi. Ha, aitme dedim o söz dedim. O söz yani bir merdeysen ki uzun yine korkuyordum. Eğer o şey sayfadan da izle yaptı yani kayıt kursayın ki onunla başta göreceğimiz ki o ayında. O zaman takla. Lekin o şey sayfadan da izle, o şey paloncağını izle yaptıken o şey neyseler o şeyler mesela cüdeyen balılar terbiyesimiz yaptı hazır. Çünkü ben uzun bir iki, uzman mesela kızık kurdum canım bir. Uzman bir kızık kurdum. Fakat içi de sokunuş. Çeyiz gap sokunuş, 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 sokunuş. O balılarga o şey sokunuşlardı. Seki niyasıga salı barılardı o gaplarda. Şunu yapsın mı? Ertege o şey balılardı. Çeyiz gapın içi de o şahın bitti gap ki durardı ki. O ki organı koyanlar ki onu ucu bunu doğrular bu meydan. Hop. Yine bir mavzu. Ya sizler de mi kurasınlar mı? Şunu kurganısınlar mı? Şunu yemme. Ne namaz bu sadece yaşlılar. Yaşlılar mesela hamması uşağın kuradı hazır. Hop yine bir mavzu. Yakında ucu mayna açılık ki alın kendi prikol bu çıktıra gibi burarsa uzun mu? Bu mavzu ki kanak karaydı Atkan Salih'i bilmek için. Halası Atkan Salih'i süt gibi yersin. İlk çıktı bir yigitimiz, halandamız. Çok hangi fazla canım. Bunu prikol kıldı ben düşündüm. Lekin bugün ben aşkına avcı geçip gitti diyor. Sütke bir işler. Bu kançalı doğru. Şimdi Cahangir Fazıl canım ben özüm dostum. Cahangir Fazıl canım cüdeyim bir acayip bir gitu. Mesela işte Yunan işi de mesela deydi, o deydi, bu deydi. Lekin özü onu içi kalbi cüdeyim bir güzel gitu. Uşa sütke biremen, halasın sütke birerle ben hazırlıklı yaptım yine. Yine sütke birişler yine de ben doğru neysem, ben nasıl diyor muyum buna kanıtayım. Ben doğru neysem, ben size başta ettim. Ben hiç kaçan bu buna ka bir adamına bağlı, mesela hazır sütke biriş not doğru desem, oşa mesela bitta ustoz aytishi mumkin. Mani qo'shig'imni bular aytib yuribdi-ku. Nimaga men endi shuni sotga berib, men undashim kerak deb qolish mumkin u. Osha uchun menga mesela men betarafman xullas mana shunda. Sizga farqi yo'q. Menga farqi yo'q. Men hozir nima qilaman ustozlarni mesela sotga berish kerak emas, u bu desam kimdir ko'ngli tegib qolib sizga boshda aytdim-ku. Bunlar nomi shart emas. Fikr bildirib, bir odamni ko'ziga yomon ko'rinib, buroq darajadagi odam emas men. Tushunib, yo'q, mavzuga fikr bildiraylik. Familiyalar masalan, to'g'rimi, noto'g'rimi? Mavzuga fikrim aytaymi? Mavzuga fikrim, ustozlarni qo'shig'ini kim aytsa, ustozlarni pulini to'lash kerak. Yoki o'zi ashura qilib, o'zi kallasini ishlatib ashura qilsin, yoki ustozlarni qo'shig'ini aytsin, pulini bersin ustozlarga. Borsin ustozni oldiga, ustozisin. Ben sizi koşuza etmişim. Ben şunca, ben şunca bilsem razı mısınız? Razı değil mi alışıyor ustazlarda? Mesela ustazlarda mesela 70-80 faiz tuyge varmıyor mesela. Tırıçılık mesela pensiye bakın. Onlar o koşullarda, o tarihi koşullarda yaratı koyuptu koşullarda. Mesela ustazlarda koşuğunu, rasvayı, radlisini çıkartırken ne işte aşırası var? Bir dünya kımmat kılıp bütün ustazlarda aşırasını, rasvasını çıkarıp ondan ustazlarda guru da tıkayırken aşırası var. Yani adını etmeyeyim ben. Lekin rasvo qildi boshqa ashurlar, ustozlar ashurlarni. Unday qilib ashurlarni aytgandan ko'ra o'lgan yaxshi ustozlar unday qilib ashurlarni aytib, unday qilib sharmanda bo'lgandan ko'ra. Ertib-tib jibrib chiqsa-da, Atxon Solif ashurlarni aytsa so'ravoradi. Yo'q, men ashurlarni o'zimni unaqa o'zimni ustoz darajada tutib,
Ben o benim, ben kahvaltı açılıyorum, hamaz aysın. Ben yapmış bakar. Oyunlan ki ustaz bu kadar. Ya 27'den gelin aysa aytıyorsun. Ben ona kadar suyut kem birmeyim ben. Aysa vapşı aytıyorsun. Ben burası aytma akşam geldim. Ustazlar degen de ben kim ne diyeyim ben? Ustazlar degen de ben Kamilcan Atacan Ustaz diyeyim ben. Ustazlar degen de Rahmetcan Kurban diyeyim ben. Ustazlar degen de Tevekkül Kadir diyeyim ben. Ustazlar degen de Artık Atacan diyeyim ben. Ustazlar degen de uşalarda Faraz kayıt yapıp ben de. Ularda mesela şu kuşuğunu ayçiçten aldın. Birinci o kuşuğunu yaşlı ayçiçten uygun işgeliği aldın. Ayçiçten uygun işgeliği. O kuşuklarda, adamlarda şimdi kanı geçe sinip gitken adamlar var. Onlar o kuşuklu min o etken bilen onlar o kuşuklu kabul kılmaydı uzge. Çünkü onlar ustazlarda uzdan içti koyuyan kuşuklu. O bu ustaz bitti törtte müzike koyup ustazlarda kuşuklu ettim diye yani o kuşuklu ettiğin diye gelmez o. Kuşuklu rasva kıldın diye yani o. Mesela ayet etkenler mi var ustazlarda kuşuklardan? Otenge rahmet deysiz. Lekin ustozlarning qo'shig'ini rasvo qilib butun oyog'i yoshlarga ustozlarning qo'shig'ini rasvo qilib yetkazyapti-da. Shunday onalar bor. Shu bir xil paytda shunday bir uyni ichiga olib kirib, yana aytasanmi ustozlarning qo'shig'ini deb urib, "Yo'q, bo'ldi, aytmayman" degan kelar, urgun kelar o'shalarni. Endi iloji yo'q, urib bo'lmaydi. Lekin yoshlarga ustozlarning qo'shig'ini rasvo qilib yetkazyapti-da. Shunaqa ajlashlar bor. Ular o'zidan xulosa chiqarishga men uni aytishim kerak emas kimligini. O'zbek san'atiga nima qila oladi Hamsoliyev qo'shiqchi? Men hech narsa qilmayman o'zbek san'atiga. Men o'zbek san'atiga hech narsa qilganim yo'q. Xo'p, unda sizga o'xshab hech narsa qilmaganlar, xizmat ko'rsatgan xalq arasida olgan nimaga unda unvon yo'q? Hech narsa qilmaganlar olganku o'z ko'proq. Yo'q, endi unvon masalasiga kelayotgan bo'lsak, masalan, men 2003 yilda Nihol mukofoti olganman-da. Nihol mukofoti olganman. Hamma masalan gapirib qoladi-da, sen deydi, mana bu paloncha deydi, sandan keyin chiqqan bu unvon oldi, sen nima unvon olmading deydi. Men aytamanki, bular bu qilgan ishni men qilmagandirman. Bular shu darajada men bular qilgan ishni qilmaganman, mana bular bir zo'r ish qo'ygan bo'lishi mumkin. Men degan uni bilmayman ularni nima ish qo'yganini. Lekin bizlar bilmasdan turib bironda zo'r ish qo'ygan bo'lishi mumkin-da ular. O'sha uchun bandan yaxshi bir ish qilgan bo'lsa kerak, shuning uchun ularga bergan deyman. Lekin masalan, men yana bitta narsani qo'shimcha qilib ketishim mumkin mana shu yerda. Men eski prezidentimizni hech qachon u odamni haqida yomon gap aytmayman hech qachon. Chunki men u odam paytida juda ko'p ravnaqlarga erishganman. O'zlari bilan shaxsan 6 marta, 7 marta ko'rishganman. Men u masalan u odam paytini yomonlab, bu odam paytini yaxshilab unday qilish mana niyatim yo'q. Masalan shaxsan menga mana shu unvon beradigan joyda bir ishlaydigan bir odam shu bir to'yiga bormaganim uchun menga unvon bermagan, shuni bilaman men. Lekin hozir u odam edi unvon beradigan joyda ishlamaydi odam. Shaxsan men o'zimga mana shunday bo'lgan, shu unvon beradigan odam meni yomon ko'rgan. Qaysi tomondan bo'lsa ham, masalan, men 2009-yilgacha mana shu mustaqillik, Navruz, hamma tadbirda men bo'lganman hamma tadbirda. O'sha odamni to'yiga o'sha odamni endi to'g'riroq aytganda, ukasi to'yiga borasan degan, men to'yiga u payt to'y va'da berib qo'yganman. Men bora olmayman to'yiga deganman. O'shandan keyin davlat tadbirlaridan bu odam olib tashlagan meni. Biron marta unvonga ham meni yozdirmagan u odam, faqat shu meni qayerda bo'lsa yomon ko'rgan u odam. O'sha uchun men aytamanki, masalan, mayli unvon bermasa ham joni sog' bo'lsin. Bizlarga mana shu bir davraga boramiz. O'sha davrada masalan borsak, "Ey" deb kutib oladi, o'shani o'zini unvon deb hisoblayman masalan. Zo'r javob bo'ldi, rahmat. Keyingi savolim, erkak kishi uchun hayotdagi eng isnodli zarba nima bo'lishi mumkin? Endi aka, erkak kishi erkak bo'lishi kerak-da, uni oti bilan erkak deb qo'yibdi. Erkak kishi aytgan gapida turish kerak. Aytgan
labizda turish kerak. San'atkorda eng yomon narsa san'atkorga ham oson deb bo'lmaydi. San'atkor ham juda qiyin aka. Ayniqsa, masalan, mana shu men o'zimizni shu yurgan yo'llarimizni ko'zimni oldiga keltiramanda. Masalan, farzandlarim hayotda san'atkor bo'lishni olmayman masalan. Chunki o'zim san'atni qiyinchiliklarini o'zim ko'rganman. Mana shu taksistdan ham battar bo'lganman-da. Taksis ham manchalik bo'lmagan. Bir xil taksilarda borib, uxlamasdan toshinga qaytib kelardi-ku. Biz ulardan ham battar bo'lganmiz. Mana shu har birta ko'chada qaysida chuqurcha bor, qayerda ona bor, hammasini bilib olganman. Chunki rolni hech kim ishonmaganman, o'zim rolni yurganman. Mandan bironta mana shu tomondan na tog' qolgan, na bir qishloq qolgan, hammasini bitta-bitta toshlarni bosib chiqaman hammasini. Ana shu yerda masalan shunaqa joylar borki, masalan mana shu Dehqonobod degan joy bor, ha? Oshcha gaplashaylik. Dehqonobod degan joy bor. Hamma yozuvchi deydi. Dehqonoboddiklar. Dehqonobod yozuvchi, Dehqonobod yozuvchi deydi. Dehqonobodda mard odamlar hech qayerda yo'q. Dehqonobodda odamlarda mard hech qayerda yo'q. Qachon san agar mard bo'lsang, o'shanda senga ular mard bo'ladi-da. Agar sen o'zing nomard bo'lsang, senga shunday nomardlik qiladi, mo'mayingni ham ko'rsatib yuboradi. Mana shu Dehqonobodda kirmagan qishloq ham qolmagan. Biror marta Dehqonobodda birorta bir suv ichmagan. Yo biri meni ustimdan yozib, yo bir narsa hech qachon unday narsa bo'lmagan Dehqonobodda. Hamma Dehqonobod unday, Dehqonobod unday turadi. Masalan, men o'sha ularni ko'nglidan borganmiz-da. Masalan, mana to'yga bordingiz, ha? O, men falonchaman, men butun osmonni uygan odamman desangiz, u hech kimga yoqmaydi u. Mana shu qo'limiz ko'ksimizda. Bizlarga ahrani ham bo'lmagan. Proki o'tdi bunga tegmaylar ham demagan. Men o'zim bilaman bu narsani. Eng yomon joylarda to'y o'tkazganman. Eng yomon joylar. Menga farqi yo'q. Masalan, ashulachilarda bu yerga bormaymiz, bu yerga bormaymiz, bu yerga bormaymiz. Yo'q, bizda umuman farqi yo'q. Qayerga bo'lsa ketamiz. Hamma joyda o'zimizni muomlamiz bilan, o'zimizni xizmatimiz bilan borib, u Dehqonobodmi, boshqa joymi, borib odamlarni xalqni ichiga kirib, xalqni xizmatini qilib, ana endi o'sha yerda siz agar bitta labsizlik qilib, masalan, bir joyga 2000 dollarga va'da berib, bitta 3000 dollarlik joy chiqib qolsa, siz shunga ketdingiz 3000 dollarlik joyga pulga qiziqib ketsangiz, bo'ldi, sizni o'sha hozirgi savolingizga javob ana shu bo'lar ekan. Sharmandagarchilik, isnod, sharmandagarchilik ham, isnod ham hammasi o'shilik bo'lar ekan. Xo'p, Adhan Solev, bugun puli qolmadimi yoki vaqti qolmadimi tadbirkorlik bilan shug'ullanib, nega avvalgidek ko'rinmayapti? Endi u gap pulda emas. Men to'g'ri aytsam, hozir tadbirkorlik bilan shug'ullanyapman. Boyasiga aytdim-ku, tadbirkorlik bilan shug'ullanyapman hozir shu kecha kunduzda. To'ylarga ham borib turibman vaqt bo'lganda. To'ylarga ham borib turibman. Ya endi u puli endi shu vaqtiga qarab, joyiga qarab kelish ketaveramiz. Ma'lum qotasmi yo? Yo, endi masalan, nima deydi? El qatori. Qattan qidirsin hozir, qaysi raqamdan qidirsin? Adhan Solev muxlislari bor baribir. O'zi kelaylar topa oladi aka, men 1 minutda topa olaman. E'lon qilmaysizmi? Yo'q, men e'lon qilmayman. Qimmatroq keldi deb. Men e'lon qilmayman, o'zi kerakli odamlar o'zi topa oladi. Xo'p, ommaga qo'shiq taqdim etilmayotgan sababi nima? Ha? Qo'shiq taqdim etilmayotgan sababi ommaga. Qo'shiq taqdim etilmayotganligini sababi xudo xolasa endi niyatlar bor. Hozir o'sha bunaqa yolg'ondan hozir ijod ketyapti, hozir tayyorgarlik ko'ryapmiz, faloncha qo'shiq ustida ishlayapmiz, deyilyapti. Yo'q, unday emas. Bitta ikkita yangi qo'shiqlarimiz tayyor bo'lgan. Bo'lgan, shunga bir klip olib shuni taqdim qilamiz degan niyatlarimiz bor, xudo xolasa nasib bo'lsa. Xo'p, tadbirkorlik masalasida chuqur yondosh shart emas, ha yoki yo'q deb javob bersangiz ham bo'ladi. O'zbekiston Respublikasiga rangli qog'ozlar faqat Adhan Solev olib kirar ekan. Bu mishmishmi yo haqiqat? Yo, yolg'on bu gaplar. Yolg'on, ha? Unaqa bo'lsa nima ish qilasiz o'zi? Men haqimda juda ko'p yolg'on gaplar bor. Xotiningiz nechta? U savolni bermang degan. Bo'ldi, o'rtada javob oldinglar. Sen ko'pchilik qiziqadigan savolni beryapman men. Yo, endi masalan, san'atkor xotir bo'lmaydi. Oila temasiga
aytdim ku sizga. Bo'ldi, javob oldik. Xo'p, o'zingiz nima tadbirkorlikdasiz? Ayta olasiz buni? Ha, men aytaman, tadbirkorlik. Men gasinchni bizneslar shug'ullanaman. Toshkent shahrida. Gasinsa bilan shug'ullanaman. Xudoga ming qalla shukr, hammasi joyida. Oy aytdim ku sizga. Tadbirkorlarga eng kerakli narsa bu e'tibor. Tadbirkorlarga e'tibor. Masalan, mana shu hozirgi muhtaram prezidentimiz prezident bo'lganlaridan keyin men tadbirkorlik ishlar juda tadbirkorlikdan ko'nglim qolib, shunaqangi endi narsada bo'lganki, endi uni men hozir aytib bera olmayman sizga-da. Shunaqangi nohaqliklar bo'lgan. Xudoga ming qalla shukr. O'sha nohaqliklardan biz o'tib ketdik. Yo'l ochiq hozir. Yo'l ochiq. Xo'p, yana bir narsa gap tarqagan, u ham qanchalik mishmish bilmayman. Toshkent shahridagi bir restoran bor, ana shu restoran ham Atxon Solievniki ekan. Degan gap tarqagan, bildingiz qaysi restoran qida? U restoran bu restoranda aloqasi bor. Aloqasi bor. Endi o'sha bekorga tarqamagan. Aloqasi bor o'sha restoranda. Ozgina aloqasi bor. Oxshida bergan savolingizda yana bitta qaytaring. Hayotda nima qilganingizdan yoki nima qilmaganingizdan hanuz afsuslanib kelasiz? Bir o'ylab javob beraman sizga. Buni bir o'zim bir telefon qilib. Yo, afsuslanadigan narsangiz yo'qmi? Yo, o'shani aytamanda, keyin bir o'ylab aytishim kerak-da. Bir o'ylab aytishim kerak. Qilgan ishlaringizdan, qilmagan ishlaringizdan ham. Endi bor, endi uni masalan hozir bir yaxshiroq aytishim kerak sizga, telefon qilib aytaman sizga keyin o'zim uni. Men muxlislar savoliga o'tishdan oldin bir narsani aytib o'taman. Balkim qanchalik bu kerak yoki riyoga kiradi bilmadim, lekin men shaxsan o'zimni qarashim va fikrimni aytaman. Atxon Solievni erkak kishi sifatida ham, ijodkor sifatida ham hurmat qilaman va yana bir narsani alohida aytaman. Aynan mana shu chotka TV kanalida bir ko'rsatuv ketgan, suhbat ketgan. Shundan so'ng Atxon Soliyev meni telefonimni topib, qo'ng'iroq qilib, ana shu insonni manzilini so'rab, u insonga saxovatini taqdim etmoqchilik etganda men yana mavjud bo'lgan hurmati yana bir necha pog'onaga ko'tarilgan, esladingiz-a? Ha. Ana shunaqa saxovatli xonandam bilan suhbat qilyapmiz va albatta ularning suratini qo'yib turib, savol yo'llang deganimizda siz savol yo'llagansiz, hurmatli muxlis. Biz savollarga o'tishdan avval yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Aynan Atxon Soliyev bilan bo'lgan suhbatdan boshlab, Chotki TV ijodkorlari va prodyuser tomonidan bir emas, 3ta savol qo'yilgan. Xohlagan inson buni qarshi olishi mumkin. Kim eng ko'p kommentariya yozsa, aynan mana shu suhbatga va qolgan suhbatlarimizga ham 3ta savolimiz bor, 3ta imkoniyatimiz bor. Imkoniyatdan foydalanishli mumkin. Qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar, o'z ma'nosini yo'qotmagan Volidam restoranini tavsiya etamiz. Aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan, yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi Volidam restoraniga taklif qilamiz. Eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi. Volidam restoranining manzili Algoritm dahasida. Marhamat qiling. Volidam restoranining xizmatlari faqat siz uchun. Rejissor tarafidan aynan saralab berilgan savollar takrorlarni olmagan. Shuning uchun xafa bo'lish yo'q, demak davom etamiz. Assalomu alaykum Chotki TV ijodkorlari va Atxon Soliyev va savolim Atxon Soliyevga eng og'ir va baxtli onlari haqida bo'lishsizlar. Javob uchun oldindan rahmat. Fazilat Ostonqulova. Og'ir kun deganda endi nima nazarda tutganlar? Men Xudoga ming qalla shukr qilaman. Fazilatxon hech bir og'ir kun hech qachon sizda ham boshingizda, bizlarda ham boshingizda bo'lmasin iloji. Bo'ldi, javobsiz. Xo'p. Bobur Abdullayev. Assalomu alaykum. Savolimni o'qirsiz bu safar deb mablag'i belgilab qo'yibdilar. Qashqadaryodan Surxondaryoga kelin bo'lib ketdi. Layloning taqdiri nima bo'ldi? Shu Layloning hozirgi hayoti haqida yana biror qo'shiq kuylaysizmi dedilar. Endi u Layloning taqdiri bolalarga. Layloning menga umuman aloqasi yo'q. Ha. Laylo bir shoirni bir baxshini ko'zdan kechirgan dedim bizmi? O'zida kechirgan kechinmasi deb, kechinmasi. Layloning oxirgi tarixi hozir endi Jahongir Poziljon aniqladi. Oxirgi taqdiri. Bolalikdimi yo'q bilmadim sizni. Chiqarli. Rahmat savol uchun. Sanjarbek Samandarov. Assalomu alaykum hammaga. Akamiz hozir qanday tirikchilik bilan bandlar va o'tirishlikning nomini aytsinlar deganlar aytib o'tdingiz-a menimcha. Ha, tirikchilik aytdim. To'ydan emas hozir. Yo, to'y ham shu qaysi xudo qaysidan bersa o'shandan. Yaxshiroq pul bo'lsa to'ygan boratlar. Assalomu alaykum aka, savolim nimaga soy oqadi qo'shig'ini internetda joylamagansiz? Iloji bo'lsa eshitaylik shu qo'shig'ini. Eshitib katta bo'lganmiz. Rahmat o'qiganingiz uchun. Norbekjon Yodgorov. Soy oqadi shovullab o'qishdi. Yoshlikda yoshlik qilayotganmizda.
Keyin ko'p joyda uyaltirgan uchun keyin shu internetga aytmay ketganman da mashinalarni. Soy oqadi, shovullab, qiz boqadi, va lovullab, bir o'pishga qo'ymaydi, kuchukchasi vovul. Yo, mana yaxshi ko'rar ekan so'rashibdi. Yo, bor muxlislari bor. Yaqinda bitta primo efirda shuni aytmaydi, deb aytolmayman. Xo'p. Farangiz Fire yozilgan nikdan kelibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Atxam akamga savolim bor. Qashqadaryoda deputat ekanlar. Agar shunday bo'lsa, nega xalq manfaati uchun biror arzigulik ish qilmadilar? Bular deputatmisiz? Yo'q, men deputat emasman. Bo'lsangizchi? Deputat bo'lsam, xudo xolasa qilamiz, nasib bo'lsa. Farangiz Bey. Farangizxon, men deputat emasman, u sal noto'g'ri mish-mish bo'lishi mumkin u. Men deputatmanmi, deputatmasmanmi, lekin men shu vatanimni yaxshi ko'raman. Xudo xolasa agar haqiqatdan deputatam bo'lib qolsam, xudo xolasa qo'limdan kelgancha mana shu vatanga xizmat qilamiz, xudo xolasa. Savol bering, taqsir olam. Og'iz savollar o'tib keting. Yo'q, yo'q, o'tib ketaman, men va'da berganman chunki. O'tib ketdingiz, salom o'tib ketdingiz o'rtoqlar. Aynan atxamga yoqmaydigan savol ham bor ekan, bilmadimmi javob beradi. Xullas. Muslimbek Avazbekov savollarni bo'lib beribdilar. Birinchi savollari, u dunyoingiz va oxiratingiz uchun nima ish qildim deb hisoblaysiz va misol tariqasida, ibrat tariqasida aytib o'tsangiz, birinchi savollari. Uni o'zim bilaman. Etmisin misol ibrat tariqasida? O'zim bilaman uni. Xo'p, ikkinchi savollari, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi xotirlikka qarshimisiz yoki qanday? San'atkorlarning ko'plari 2, 3, 4, 5 degacha bu ishni qilishyapti. To'g'rimi yoki noto'g'rimi fikringiz aytar ekansiz? Yoki bitta bo'lgani yaxshimi debdi. Muslimbek uni san'atkorlarni o'zi biladi. Unaqa oilaviy masalalarga men aralashmayman hech kimda. Siz o'zingiz bilan ko'p xotinlikka qanaqa qaraysiz demoqchi? Men obsh aytayapman-ku, men umuman o'zimni, men hech kimning ishiga aralashmayman. Aytdim boshingizga. Men unaqa boshimni qotirib, boshim o'zi kallam charchaganman. Uni yana endi shuni ham o'ylab, endi kallam charchatayman, endi qolganini men. Xo'p, uchinchi savollarga o'taymi? Ha. Tez o'tib ketdilar bu savollar. Xo'p, uchinchi savol, to'ylarga nech pulga chiqasiz? Masalan, Andijonga nech pul kelasiz? Javob uchun oldindan rahmat. Hali ham muxlisa bo'lgan gap bo'lishi mumkin emas. Iltimos eting deyibdi, narx-navosini Andijonga taklif qilishmoqchi ekan. Andijonga xudo xolasa nasib bo'lsa 2000 mi, 3000 mi? Ey, shu bergan deyuratdi. Mashinalar atrofiga o'rtoqlar. Assalomu alaykum, chotkida ijodkorlari, kanal a'zolari va Atxam Soliyevga savolim bor. Atxam Soliyevni PR-ga munosabatlari qanday? Axir unchalik mashhur emas-ku, birinchi savollari. PR qilgan odamni ham yoqtirmayman, PR qilishni ham yoqtirmayman. PR nimaligini ham bilaman, PR nimaligini. Lekin shu yomon ko'raman PR degan narsani. Chunki o'zim masalan, menga qolsa hayotda shu ishni qilmayman. PR-ni. U PR soxta obro'da u. U masalan O'zbekiston butun dunyoni sharini yarimasda bu. O'zbekiston 35 million kishiga davlat. Sen misol uchun bugun qilgan soxta qilgan obro'ingni ertaga baribir misol uchun tagi chiqib keladi-da. Masalan, bir odamga yaxshilik qilgan bo'lsang, shu yaxshiliging yomonliging ham, yaxshiliging ham kelib chiqadi. 40 yilda chiqib kelmaydi-da, 1 yilda, 6 yilda chiqib keladi. PR qilib, o'zingni o'zing soxta obro'y, endi moj bir xil o'sha PR qilayotganlar yoqadi shu narsa. Masalan, menga yoqmay qoladi. Chinaray, shu savollari Atxam Soliyev o'zlarini san'atlariga necha baho bera olinglar? Iltimos, savolni o'qing va javob bersinlar deganlar. Hasanboy Mahmudov. O'zimni san'atimga hech qachon baho bermayman. Boya ham aytib o'tdim. Men hech qachon o'zimga baho bermayman. Bahoni o'zi beradigan odamlar bor. Xo'p. Savollar muxlislar tarafidan kelgan va rejissor tarafidan ajratib berilgan. Savollarim yakuniga yetdi. Atxamaga yana mana imkoniyat beramiz va bir musofirda bizni kuzatayotganlar ham bor. Aynan shu kuzatayotganlarga Atxam Soliyev oldingi va hozirgi muxlislariga tilak va niyatlari bugungi suhbatimiz yakunida marhamat. Xo'p, musofirda yurgan do'stlarimizga men o'zim ko'p musofirda bo'lganman. Musofirchilik juda ham bir qiyin. Musofirda yaqinda mana Amerikaga borib keldik. Amerikaga borib keldik. O'sha musofirlarimizdan ko'rishdik. Musofirlarimiz hammasi zo'r yurtdi. Mana ana
Azamatjon degan do'stimiz Asad mana bir 3-4 kiloga bizlarni semirtib jo'natardi har kuni go'sht yedirib, go'sht yedirib. Musofirlarimizni masalan musofirning bir qo'shig'imda musofirning joyi qafas o'zga yurtda jondan to'ydim degan qo'shiq bor-da. Nimaga musofirning joyi qafas deb masalan musofir haqida uni olib qoladi-da, raz bo'lib qoladi-da. Sen deydi nimaga musofirni joyi qafas degansan? Ha musofirda hamma ham qiynalmaydi, zo'rlari ham bor deydi. Men aytaman o'rtoqlar, u zo'r yoki zo'r emas degan narsaga mo'ljallanmagan u she'r. U musofirni joyi qafas bo'ldi, u boymi u, kambag'almi u, ota-onadan uzoqdami, qarindoshdan uzoqdami? Bo'ldi musofir u. U qafas degan uni puli bor, arzon, qimmat, bunday gap bo'lish mumkin emas. Shuning uchun men musofirlarimizga sog'lik tinchlik tilayman. Musofirda yurganlar sog'-salomat bo'lsin. Eng asosiysi o'sha musofirda yurgan bo'lsa ham, musofirda yurgan bo'lsa ham, ishi zo'r, qorni to'q, hech qanaqa kamchiligi yo'q yigitlarni ko'rdim Amerikaga borganda. Lekin aytayaptiki, men aytayapman-da, bu narsadan sizga bu anavlarni shug'ullantirayotgan ekansiz, polvonlarni. Bizlarni O'zbekistondagi polvonlarimizni eqib olib borib, yana tayyorlab bir tadbirkor bola pul tikib unga qarayotgan ekanda, men aytdim sizga nima bundan foyda desam, aytayaptiki, menga O'zbekiston vayron ko'tarish kerak dedi. Bo'l, boshqa hech narsa kerak emas aka deyapdi-da. O'zbekistonni bayrog'ini ko'tarishim kerak men. O'zbekiston bayrog'i ko'tarish kerak bular, deyapdi-da. Shunda men mazza qoraman, deyapdi-da. O'sha Azamajon degan og'aynimiz. Men aytdim-ki, otangizga rahmat sizdi. Bu musofirda yurgan bo'lsa ham, lekin vatan deganda shunday ko'zini shunday oldida shunday yosh paydo bo'ladi. Shuning uchun musofirda yurgan do'stlarimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Hech qachon o'sha musofirda yursa ham, qayerda bo'lsa ham, o'sha yurtni esdan chiqarmaydi-da. Iloyim mana shu yurtni esdan chiqarmasin. Yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shu hozir bir hamma joyda alg'ov-dalg'ov bo'lyapti, u bo'lyapti. Lekin mana shu bizlarni yurtimiz tinch, ko'z tegmasin hech qachon yurtimizga. Mana shu kim agar yurtimizni bir yomon ko'raydigan, yomon ko'z bilan qarayotgan odamlar bo'lsa, ularni ham Xudo fikrini yaxshi qilib, shu bizlarni yurtimizga bir yaxshi ko'z bilan qaraydigan qilsin. Rahmat. Chotki TV'ni ham men aytib ketayim, Chotki TV. Menga imkoniyat beraman hozir. Men imkoniyat berasizmi bo'ldi. Men bugun bergan savollar ichida sizga ma'qul kelgan savol. Shuni aytmoqchi edim-da, siz imkoniyat beraman sizga deb qoldingiz-da. Men Chotki TV'ga kelishga rozilik bergan, endi managa nima deydi? Mana misol uchun o'zim deydi-ku, ana u kal bo'lganim bilan ko'nglim nozik deydi-ku, ana uni kinosida. O'shanday mana misol uchun ko'p joyga suhbat chaqira bormayman, chunki suhbatda faqat shu anavi birinchi sinfga qaysi maktabga borgansiz, paloncha qo'shig'ingiz qachon chiqqan, faqat shunaqa oddiy savollar. Masalan, mana sizni suhbatlaringizda masalan mana O'zbekiston Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov bo'lgan suhbatni ko'rib chiqdim misol uchun. Sizda o'sha boshqa suhbat qilaydigan suhbatdoshga qaraganda siz misol uchun o'sha savollaringiz original savollar. O'sha uchun suhbatlashadigan odamni ham qiziqtirish kerakda, suhbat beradigan odamni. Bo'lmasa u unga qiziqmaydi. Keyin men kuzatib boraman o'sha mana shu YouTube'da qani mana shu Chotki TV'ni bilan raqobatchilar ham bor, tekta raqobatchilaringiz ham bor sizda. Bor ekanmi? Bor, ha, bor. Masalan, o'sha ashulachilar bilan suhbat qiladigan yana bor-da endi raqobat, men bilmayman nima bo'lsa u. Xullas, o'shalardan ancha sizni muxlislaringiz ana ularingiz kam edi boshlanganda, hozir ulardan o'tib ketdi sizlik ancha. O'rgan. O'sha uchun inson hayotda mana shu ko'ngilni keng qilsa, hamma zakonli bo'ladi. Xohlasa. Xo'p, ma'qul kelmagan savolim. Hammas ma'qul keldi bizga. Men aytayapman, bizda hech qachon manda negativ narsa o'zi yo'q. Men faqat men kulib yurishim kerak, xursand bo'lib mana shu
Doktor etkensiz umma asabiz büzmeyin degen de. Ben sizi kursan kılamam. Bizim homilerimiz var. Aynen homilerimizden var. Aynen çötki tıvakar anlamında istelik için soğukalarını takdim etmek için ben. Eğer mabada sizden kılıyorken tedbirkarlık izde. Yani şu gelsinsiniz namını mı? Kayır gidip çürüp suratke. Kocalaştırıcı niyetiniz olsa artık o yerden faydalanışız mümkün. Siz gene çötki tıvı namıdan istelik soğukası. Bu artık o yerden ama bu yerden etkiliyim de bu artık o yerden. Bana şuna kadar çürali imkaniyatlarını, brandlarını sizde brandları sizi joylaştırıp verip tayarlı verip bana şu mahsulatları. Ha, şu, ha. Ha. Bana şu gün uğraşat kılaz. Soğuk aynen çok iyi. Daşta da gönlük bunu. Haa, bu vahşi daşta da gönlük. Kaç kılaz. Rüçke yan var. Kaç kılaz ben uzu İYETA'dan uzu İngiliz stilige var yapa. Bu şuna anca bana iki rey nasıl yiyken değil mi? İstelik aynen. Yani yazı diyen rüçkeler yan var. He, bu daşta da gönlük. Bu eslab yuraz bize. Ve elbette Madrid Sergili'den sizge soğukamız var. Bu, fakat bu soğukanı uzunmaz. Eğer Adhan Soliyev mabada buranlar sizge ihtiyaç kılsa, aynen uy harit kılmak için bursa Madrid Sergili'den 15%'lik çekirmeyi ege buluşu mümkün. Merhamet, duyalım sizge. Ha. Madrid Sergili'den. Gelsizseler kuruluşları buladı, restoranlar kuruluşu buladı. Belki bir yüzde kuruluş kılmak için bursayız. Benim ona Dekuart'tan, benim olan hani kuruluş mallarını harit kılışız mümkün ve elbette faydalanışıyım. Deko art. Ha, ne oldu? Kreske. Kreske ile herkes boyaklar var. Faydalanışız mümkün. Ve elbette bizde tomoşa kılıp durgeler. Yani bir bura istatıp otamız. Çotki TV prodüsörü ve icatkarlar tarafından yukarıda etkenimizde. Kim en kop komentari yazsa. Hatta ki musafirden durup bu sayım yazsaylar buladı. Kop komentari yazgan insanlardan üçtesini talep alamız. Ve belki musafirde bu sayısınız. Opeyiz kimdir gelip bizden soğanı alıp geçiş mümkün. Elbette soğanımızı takdim etmemiz. Bugünkü subaddaşımız acayip istidat egesi Nuhal mükafatı sorundarı Adham Soliyev bo'ldi. Çotki TV kanalida. Her dönem domaşı kıyıda. Sağ, salamat bol ile. Rahmat.